Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanal tomoshabinlari. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Bugun 3 oktyabr 2023 yil. Videoni boshladik. Andijon izbosgan paytdan bo'lyapti. Kanalga mehmon akalarimiz birinchi ko'ray ekanlar. Podpisasi bo'lmagan bo'lsa bo'lib qo'yinglar. Videoga albatta bittadan like bosib qo'yamiz hammamiz. Videoni boshladik. Unda davom ettiramiz. Sochlar sotiladi. Oq bosh soch, uni bagini ham bor ekan. Turkmenmi, bagimi? O'sha 5 turi bor ekan. Hammasini sotiladi. Uchlarini endi bularda hammasi uchada sotdi. Lekin endi bir qator gaplashasizlar, to'liq ma'lumotini. Narxi ham unaqa qimmat emas. 5-600 ming emas, jo'nroq narxi. Uni gaplashasizlar. 2-3 kun bo'lib qoldi, Mansur akam tashladi. To'g'risi vaqt bo'lmay endi chiqaryapman. Bizda ham vaqt bo'lmay qolyapti, ishdan borki ishlayapmiz, kelganda xullas nima bo'lib vaqt bo'lmay qolyapti, endi chiqarishni boshladik. Xudo xohlasa sizlar kanalga mehmonlar obuna bo'lib kanalga podpisatsiya bo'lmagan hammamiz bittadan layk bossak, video qancha yaxshi ko'rilsa biz shuncha motivatsiya olib ko'p chiqaramiz. Faqat videoga layk bosib tashlanglar, просто video kengroq tarqaladi, sizlardan pul olmaydi. Просто layk tayamasdan bosaveramiz, bir kishi 2 marta bosishi kerak, bir kishi bittadan bosib yetadi. Mana yerda yurgan holatlari endi shu hozircha yangilik. Yana bitta joyda yangi kaptarlar bor ekan, ularni ham chiqaramiz xudo xohlasa. Faqat kanaldan uzoqlashmasanglar bo'ldi, telegramda kanal ochganman, Ahmadjon deb kirilchada yozib tashlanglar, chiqadi xudo xohlasa. 1086 odam bo'ldi. Sizlar ham qo'shilsanglar 3-4 ming to'p ketamiz xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar. Endi shu sochlar hozircha, mana takani ham bor ekan mana. Shunaqa gaplar endi. Sochlar chiroyli ekan, menga yoqdi. Bu akamiz u yoqdan bu yoqdan yig'ib keladi. O'zi ham gaplashsanglar aytadi. Dajjali misol qana kimga qanaqa kaptar kerak bo'lsa chiqarib berib topib ham berilsa kerak, harakat qilsa. Bu akamiz ko'proq 3 ming baham, 3 ming unaqa haligi qimmat kaptar uncha baham emas, faqat shu 3-4 ming atrofidagi 3 ming baham, 5-6 ming dollarligidan baham edi. Lekin moda kani kasal o'qishiga juda susu. Lekin narigisi takroq katta bo'lib qolibdi. Dakani yozib qo'yaylik. Kommentariyga yozib qo'yinglar dakani, ishqibozlar. Narigisicha xuroz bo'lib qolgan ekan, mana shuncha sovuqroq bo'lib, mazasi yo'qroq o'xshayapti. Uni Makkaga to'ydirib baqish kerak. O'zi bu akamiz darzi bug'doy ham sotadi, Makka bug'doy sotadi. Agar qopni olaman desanglar, jo'nroq qilib dastavkalarni qilib beradi. Nomrashi boshida video tagida chiqdi, 6643 bu akamizdan. Manga nima qilyaptikini, menimcha kolodza tashlayman deyaptikini, chuqurga olib. Mana shunaqa gaplar endi, sog' bo'linglar.